Bemorimizni 22 yosh, shikoyati burundan qiynab nafas olishiga va surunkali bosh og'rig'iga. Tekshirib ko'rganimizda burun yondosh bo'shliqlarida yiring, kista va burun to'siq qiyshiqligi aniqlandi. Hozir bitta operatsiyada kistani, yiringni va burun to'siqni to'g'rilaymiz. Butun burun yondosh bo'shliqni hammasini ochib tozalaymiz. Inshaalloh bemorimiz burundan erkin nafas oladi va burun ichidan xolos bo'ladi. Qani ketdik, bismillah. Chap yuqori jab bo'shlig'ida gigant kista sever yordamida kista olamiz. Bismillah. Mana ko'rdinglar, suyuqlik chiqib ketdi ichidagi. Gigant kista bu. Mana azizlar, operatsiya yakunladik. Ko'rdinglar, juda ham murakkab operatsiya. Burun yondosh bo'shliqlarining hammasini tozaladik. Kista, polip, yiring bor ekan. Hammasini tozaladik. Inshaalloh bemorimiz burundan erkin nafas oladi va bosh og'riqdan xalos bo'ladi. Kuningiz xayr bo'lsin, salomat bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting.